ishonchli manbalar bilan suhbatlashdik mana bundan ikki hafta oldin aynan o'sha mintaqaga borgan konolni yaqindan ko'rgan manba bilan ham biz suhbatlashdik uning aytishicha kanolning shu birinchi qismi to'qson besh kilometr yaqinda uchinchi ko'prik qurilmoqchi va shu ko'prik ishiga xalal bermaslik uchun shu suv to'xtatilgan va hozir dashtga suv oqayotgani aniq va bu suv omi daryo suvi emas balki mana shu kanolning o'ttiz besh kilometridach chashmalar chiqqan va bu chashmalar uh, suvi um, kanalda oqqan keyin uh, bu o'sha um, ko'prikka yetib bormasligi uchun shu ish joyiga bu suvni dashtga oqizdirgan u manbaning aytishicha yon atrofidagi qaysi bin, uh, uylar bo'lsinmi yoki ziroati yerlar bo'lsinmi hech qanday bir uh, halal yetkazmagan albatta um, bundan avval ham o'zbekiston uh, jumhur raisi uh, mana shu kanal uh, ishi boshlanishi bilan markaziy osiyo davlatlar uh, suvi muvozanatini uh, buzadi degan uh, id iddolani qilgan edi mana hozir uh, suv zoyi bo'lyapti deayotdilar bular -bul uh, tolibon bu haqida nima degan rasman biron uh, so'zga chiqqanmi suhbatlashganmi endi Taliban hozirga qadar mana bu so'nggi xavotirlar borasida hech narsa aytmagan lekin ıı, biz ıı, bilan suhbat qilgan manbalar ular ham tolibonning mas'ullariga tayanib ular bu suvni maqsadli ravishda o'sha dashtga oqizdirganini aytganlar va bundan asosi maqsadlari ham mana shu qurilish ishlariga xalaqat bermasligi bo'lgan va bu qandaydir suv behuda ketadi degan ıı, gaplarga jon yo'q degan fikrni ular bildirganlar faqat bu ish jarayonini tezlashtirish bo'lganini aytgan uni o'zingizga ham ma'lumki konlolning birinchi qismi bir yuz sakkiz kilometr bo'lgan albattaki to'qson besh kilometrga qadar suv yetib borgandi de. lekin hozir biz mana sun'iy yo'ldosh tomonidan olingan tasvirlarni ham ko'rdik bu tasvirlarda uti oyida o'sha suv oqmagan keyin mana o'n oyining oyning o'ninchisida o'sha dashtlarga Uh, shu ko'lmak cool topilgan va bu ko'lmak cool esa kengayib borayotgani aytilmoqda